Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar va kanalimizni ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqo'rg'on shu arzanchilar, o'ptimchilar qishlog'idamiz. Xudo xohlasa, bu yerga ona bola, qisir sovliq, yakka qo'zi qo'chqor sovliqlar zo'rlardan kelgan. Shular sizlarga chiroyli qilib video обзор ni qilib beramiz, akalar. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz yoqsa, bittadan laykni bosib, akalar, kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldiringlar. Bo'lmasam, biz videolarni boshladik. Birinchi partiyamizga bir dona ekazakchi, bitta yakka bolaligidan kelibdi. O'ta zo'rlardan, akalar. Mana shunisi ekazakchi ekan. Mana hisori toza, hisori kashtan. Ana shu ikki katta bolasi qo'chqor, akalar, ikkita kattasi. Mana ikkovi ham qo'chqor, ikkovini ham bir xil katta qilibdi, akalar, mana qaranglar. Ikkovi ham qo'chqor. Mana bu sovliqcha, mana bu sovliqcha, bu sariqni bolasi, birinchi bolasi. Yemoq ichmoqlari чётко, akalar, mana qaranglar, ekazak jonivorni. Ishqibozlariga tavsiya qilamiz, akalar. Yeb ichishlaridan muammo yo'q, sog'liqlari joyida, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i чётко. Mana qarang, dumbalari ham zo'r. Bunisi birinchi bolasi sovliqcha. Bu qo'chqorni qaranglar, akalar. Dumbalari. O'ta zo'ridan, xudo xohlasa. Akalar, buni ekazakchini olaman deganlarga 8,5 millionga beramiz, narigisini 5 millionga beramiz. 9 million, 10 million emas. 8,5 milliongacha Toshkentgacha доставка si bepul ketaveradi, akalar. Telefon qilib shoshilaverasizlar. Videolarimiz ko'p, biz ikkinchi partiyalar olib chiqamiz. Mana, akalar, ikkinchi partiyamizga qisir sovliqni zo'rini olaman deganlarga tavsiya qilamiz. Gigantlarni olaman deganlarga boladan ajragan qisir sovliqlarimiz kelgan, akalar, xudo xohlasa, o'ta yirik variantidan. Yangi boladan ajragan obunachilar, xudo xohlasa, badani ham semiz, bolani ham zo'r baqqan qo'ylardi. Onalari keldi, mana, akalar. Qisirida olib boqaman. Bir oy boqib, tayyor qilib sotaman degan ukalarimizga tavsiya qilamiz. Hoji tog'alarimiz. O'zi hozir ham, akalar, badani semiz. Qo'chqor olib, zo'rini qo'shib qolaman, qo'y qilib, bolasini olib yuraman degan ukalarimizga ham tavsiya qilaveramiz, akalar. Yirik, bo'ylari 85-90 ga yaqin ena qo'ylar, obunachilar, mana. Tishlari ham yosh. Mana qo'ylar, qaranglar. Birorta sakkiz tishi yo'q. Oltita, to'rtta. Obunachilar, tishlari yosh, birorta qarisi yo'q, akalar, mana. O'ta gigantidan so'raganlarga kashtan hisori. Hammasi zo'ridan, akalar, mana qaranglar, bo'ylari baland. Xudo xohlasa, zo'rini olib boqaman degan ukalarimizga tavsiya qilaveramiz. Bir qo'ra 10 dona, akalar. Bitta qo'chqor qo'shib qo'yib, bolasini olib yursalaring bo'laveradi. Yemlasalaring ham bir oy, 2 oyda tayyor bo'ladigan variantidan, akalar. Hozir ham 40 kilo, 35 kilo go'shti bor ekan. Semiz, yirik qisir sovliqlar, akalar. Yeb ichishlaridan xudo xohlasa muammo yo'q. Ko'rib turibsizlar o'zlaring, akalar, badanini. Zo'ridan, xudo xohlasa. Bu qaranglar. Zo'ridan olib, yirigidan olib boqaman deganlarga o'ylanmay tavsiya qilib qo'yaverasizlar, obunachilar. Yaxshilaridan kelgan. O'ta yiriklar. Xudo xohlasa, akalar, yemoq ichmoqdan muammo yo'q. Mana, badanlari bolalar izlagan hisobiga marab turibdi, akalar. Xudo xohlasa, akalar, bular narxlari ham bu yo'lida bo'ladigan qilib beramiz. Kimga yoqsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari, akalar, 5 million, 5,5 million yo'q narx, hurmatli obunachilar. Hammasini olganlarga 4,5 million so'mdan Toshkentgacha доставка si bepul qilib yetkazib beramiz, akalar. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. O'ta yirik gigantdan kelgan. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, bo'lmasam biz bundan keyin qo'zlarni olib chiqamiz, akalar. Badan o'ta semizlaridan. Mana, akalar, keyingi partiyamizga tozalaridan to'rt dona, akalar. Zoti toza, toza qonlisidan olaman degan obunachilarimizga ikki dona qo'chqor, ikki dona sovliq, akalar. Mana shu ikkita o'rtadagisi qo'chqor, ikkita chekkadagisi sovliq. Mana qaranglar, qo'ziladi. Tozasidan olib boqing, akalar, mana bunaqa zo'rini olib boqing. Boqqanga yarasha. Mana. Quloq go'shtlarni qaranglar, akalar. Xudo xohlasa, birinchi bolasini o'zim olaman, qo'y qilay olib yuraman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Quloqni qarang. Mana qaranglar, hurmatli obunachilar. Ikki qo'chqorni ham горбонос lari чёткий. Akalar, bularni yemoq ichmoqlariga keladigan bo'lsak, bir haftaga garantiyalari bor. Borgandan keyin bemalol sinab olaverasizlar, akalar. Mana dumba разрез lari чёткий, quloq boshlari ham uzun uzun shalpon qulog'idan mana. Akalar, telefon qilib shoshiladigan joy, akalar. To'rtta qo'zi olaman degan aka ukalarimiz, qidirib yurgan aka ukalarimizga keldi mana, akalar. Bosib yuboradigan joyi. Mana qaranglar. Standart bo'lib terilib turishini qaranglar. Mana shu ikkovi qo'chqor, ikkitasi sovliq. Yoshi 4 oylik qo'zi qo'chqor sovliqlarimiz, akalar. Narxi unaqa 3,5 million, 3 million 600 ming emas. To'rttani oladiganlarga 3 million 200 ming so'mdan bo'lsa, oxirgi narx, доставка qilib beramiz Toshkentgacha. Million qilaverasizlar, akalar. Quloq qaranglar. 300 dollar, 350 dollar chiqarishyapmiz deb qo'yiladi, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaveramiz. Keyingi partiyalarga o'tamiz. Mana, akalar, keyingi partiyamizga o'zi sifatli, puli yengillaridan, zoti tozalardan so'raganlarga zo'rlaridan keldi, obunachilar, mana. Uchta sovliq, uchta qo'chqor, to'rtta sovliq, hurmatli obunachilar, mana. Toza arashani olib, maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga o'ylanmay tavsiya qilaverasizlar. 3 oy, 3,5 oylik qo'zilar, akalar. Yoshlari ham yosh, rosa boqadigan jonivorlar, zoti tozalaridan kelgan, mana qaranglar. Quloqlari uzun uzun shalpon quloqlari. Akalar, xudo xohlasa, narxi ham yengil bo'ladi. Hamma yo'q sog'lom. Bitta obunachimizga tavsiya qilamiz, akalar. Qo'zilar zo'rlari kelgan omad. Sifatini qarang, qo'chqorni qarang, akalar. Soni 7 dona, akalar, bularni доставка larini Toshkentgacha qilib beramiz. Narxlarini, akalar, 28, 29 yo'q. Hammasini olganda 2 million 650 ming so'mdan Toshkentgacha доставка sini bepul qilib yetkazib beramiz, akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam, akalar, biz videolarimizni tugatdik shu bilan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Zo'rlaridan chiqarishda davom etaveramiz.